Asosi siz 34 психбольница damiz. Kasalxonamizdan bu odam qochgan. Hozir telefonlarni so'rab, odamlarni telefonni olib qo'yayotgan ekan. Ikkita joydan biz tushib topolmayapmiz. O'zi umri mobaynida ikkita odam o'ldirgan. Если ko'rib qolsangiz, telefon qilishingiz iltimos qilaman, nomerimni yozasiz yoki O'ldirgan? Ha, ikkita odam o'ldirgan 99. Xo'p. 3 0. Ismingiz nima? Farruh. Rahmat aka, kattakon. Ehtiyot bo'ling. Брат, telefoningizni bitta звонок qilib olsam bo'ladimi? Брат, bitta звонок qilib olay. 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 Bitta звонок qilib olay. Брат! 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 Bitta звонок qilib olay. Брат! Брат! Брат!